MP3 uznuqtanetda premyera. Mazmuma yurak urmoqdadir mazmunsiz. Shu kungacha yashab kelardi orzularim essiz. Endi bu tuyg'ularning qiymati yo'q bir tiyin. Bu ketishda yanchilik yakun topishidayan. Yana o'sha gapsiz qizning otasi aytgan rad. Bo'yro qo'yla obro'li joyga qalom imarat. Doim pesh qilgani qilgan o'ylab qizning baxti. Bir chetga suriladi qizning sevgan bilan naqdi. Bechora yosh to'kadi buning bari foydasiz. Otaga qizdan ko'ra obro' etib borasiz. Nahotki farzandning tuyg'ulariga befarq qarab. Besoru hayotini misol xuddi zaharlab. Baxtli qilaman deb bir umr baxtsizlik ketiram. Ota onadan baxtli qilish emasmikan talab. O'rtada begunoh ikki yurak chekadi qayg'u. Nahotki shunchalar ham qadrsizmikan bu tuyg'u. Ey Tangri. Bir-biriga o'rgangan yuraklar shuncha vaqt ichida paydo bo'lgan shirin tilaklar kelajakda shirin hayot va doimo birga niyat qilardi Allohim yetkazgin o'sha kunga ne bo'lsa ham vaqtga yetgin endi mayli mensiz chin yurakdan qilingan orzular barbotdir kun qoldi to'yinga keyin seni yo'qotaman keyin esa o'zim ham quyosh singari botaman orzularga yetishimizga bo'ldilar qarshi o'zga bag'rida ko'rganimdan ko'r bo'lganim yaxshi oxirgacha kurash urmadim baxtimiz uchun baxtsizlik orqasidan topilgan baxt kerak kim uchun o'zingni ayblab qiynama befoydadir ko'z yosh taqdir sinovlariga tayyor bo'l bergin bardosh mayli bir kun kelib baxtga yetamiz fazolarda muhabbat qasrini birga quramiz orzularda Patrius.net.